Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Samarqand viloyati Jomboy tumani Juriyat mahallasiga keldik do'stlar. Mana Gitnik Kamen degan bir qurilish fasadi uchun mo'ljallangan qurilish mollari bor ekan. Mana shundan bu nima, bu qanaqa bo'ladi deb yurganlarga maxsus mana shu mahsulot haqida tanishtirib o'tamiz do'stlar. Mana holatiga qarangizlar. Dahshat. Bitta like-chani bosib qo'yasizlar do'stlar. Soat 2 bo'lyapti. Fasad dahshat. Furqat akamizdan to'liqroq ma'lumot olamiz. Aka hormang ey. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Ahvolingiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Tinchmi? Yaxshi, rahmat. Keng aka. Ha, bu Gitnik Kamen degan mahsulotlarni o'zar ekan bir. Bu Gitnik Kamen deyiladi. Aha. Tashqi fasad bu. Aha. Ko'plar uyda ichkarisiga ham yopishtirsak bo'ladimi deyapti. Bo'ladi. Faqat o'tiradigan uyda bo'lmaydi, o'tiradigan uyga, chunki buni yuzi mramor tosh bo'ladi. Asosan nima desam, mehmonxonaga, koridorlarga bo'ladi. Hammomga ham yopishtiryapmiz. Oshxonalarga ham yopishtiryapmiz. Lekin o'tiradigan uyga bo'lmaydi, chunki bu tosh yakday bo'ladi. Asosan tashqi fasad bu. Buni yaxshi afzallik tomonlari nima? Buni bemalol yuvsa bo'laveradi, yuvib olaveradi. Unaqa nima desam, devorlarga yorug' tushsa, yorug'larni bildirmaydi. Bu o'ziga yarasha ozgina cho'ziluvchan. Bitta yuvib ko'rsak. Yuvib ham ko'rsatamiz. Buni hozir opishni qo'ying, yuvib ko'rsatamiz keyin bo'lib, yuvib ko'rsatamiz. Buni yuzi mramor tosh bo'ladi. Orqasi stikla house bo'ladi. Stikla house qarang. Stikla house'ni Rossiyaga kim ishlagan bo'lsa biladi, nima uchun qo'yiladi, nima uchun kerak. Stikla house nima desam, yo'lga yorug'larni bildirmaydi, o'shaning uchun buni orqasi stikla house. Shu tomoni bilan bu ko'p fasadlardan yaxshi bo'lib beradi bu. Bu tomonlarni ham oldi. Mana ustalar ishlab yotdi mana. Ishlaydigan jarayonlarda hozir. Mana akalar yopishtiryapti ekan. Hormangizlar, charchamaysizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana yopishtirish jarayonlari. Ustalardan so'rang, uni klisi qanday, mahkamligi qanday klisi? Klini mahkamligi o'ta kuchli. Buni yopishtirilgandan keyin julib olish juda ham qiyin bo'ladi. Julib olib bo'ladimi degan savollar. Mana shunaqa nimalar ekan. Shunaqa ko'pichdagi nimalar yopishtiriladi ekan. Aka qarang. Hozir bu Gitnik eng mayda razmer deyiladi bizda. 7x24 razmerga taxlayapmiz. Nima uchun mayda razmer taxlayapmiz? Bu juda ham chiroyli chiqyapti. 7x24 bizda eng mayda razmer deyiladi. Hozir bu narxi 60 ming bo'lyapti. Klisi laki ichida qo'shib beriladi 1 kvadrati 60 ming. 1 kvadrat. Aytilgan razmerda kesib taxlab ham beramiz. Ustalarimiz hozir buni yopishtiryapti. 45 mingdan 50 minggacha 1 kvadratini tayyor devorga ustalar go'rin topgan ustiga yopishtirishi 45 mingdan 50 minggacha 1 kvadratini bo'lyapti. Endi to'g'ri ma'lumot berganishda baribir ko'proq qiziqadi. Buni atkozlariga korishniy svitda ishladik. O'rtada ham bu mix variant deyiladi. O'rtasida ham korishniyda ishlaganmiz, atkozni ham korishniyda. Bu fason mix variant deyiladi. Bizning adresimiz Samarqand viloyati Jomboy tumani Juriyat mahallasida. Uyda olma olish, qazilma olma. Ha. Chiroyli chiqqan. Mana bu yerda ham akamiz yopishtiryapti ekan. Ustaka. Hormang, charchamaysizmi? Borlaringizlar, kelingizlar. Mana yopishtirish jarayonlari. Ustalarimiz faqat Gitnik Kamen kafillarini ham o'zi yopishtiradi. Qayerda misol boradigan bo'lsa, kafilga turgan bo'lsa, kafillarini ham kelish olsa, kafillarini ham yopishtirib beradi.
Keyin divolni tayyor bo'lmaydigan bo'lsa, divolni ham tayyorlaydi, u oddiy narx bo'ladi. O'shalar bilan kelishib, bemalol savdo kelishib ishlasak bo'ladi. Hozirda 3 ta guruhdan bor, 3 ta guruhda ustam bor. Hozir bu yerda bitta gruppasi ishlayapti. Bu dastoyni kattaroq obyektda video qilaylik. Hozir bundan keyin yana bitta obyektimiz bor. O'shanga bu bitgan obyektni ham ko'rsatamiz, o'shanga ham boramiz. O'sha bitta yuvib ko'rsatsin aka. hozir yuvib ko'rsataman. Qarang aka. Aha. Buni kilisini bir shpatel bilan yo bir bolta bilan ajratib olmasa, yopishtirgandan keyin buni prosta tak ajratib bo'lmaydi. Qo'l bilan nekakda ajratib bo'lmaydi. Buni ustodan so'rashingiz mumkin. Aha. Ha, juda ham mahkam. Sifatli. Yuvib ko'rsatingchi dedingiz-ku aka. Yuvib ko'rsatingchi dedingiz. Endi yuvib ko'rsam bu o'zi hali laklanmagan. Aha. Lak uriladigan, usta. Lak urilmagan holatda ham Buni yuvib ko'rsat. Ozmoz 1 yil davomida chang o'tirsa, bemalol yuvib olaveradi. Ha. Yuvib olaveradi, bemalol. Ha, bemalol yuvaveradi ekan. Changini yuvib chiqib olaveradi. Mana. Mana shunday 1 yilda 3 marta, 4 marta yuvib olaveraman shunaqa. Necha yilga garantiya bor buning? 10 yildan 15 yilgacha garantiya beramiz biz mahsulotimizga. Rangi har yil laklab turadigan bo'lsa, laki kesmiri turadi. Har yil laklab turadigan bo'lsa, rangi turaveradi. Buni qarang-da, yuvgandan keyin ochilaveradi, qanday blisk yuraveradi. Sal olmasdan o'tirganda. Yarqi bo'lib ko'radi. Ko'ryapsizmi? Yuvgandan keyin ochilaveradi. Bu video nima bo'lyapti? Qanday yoptiriladi? Ha. Hech narsa qilgani yo'q. Bu video nima desam, doktor bizlar O'smatga video gitgan olib oldik. Mana shu ustalar o'zi bor, yopishtirdi. O'smatga Jizzaxga. O'sha yerda bir ikkita obyekt qildik. Ana shu yerdan juda ham ko'p zakaz bo'ldi. To'g'ri, sezonda bizda umuman chiqarib yo'qqa yetkazish, ustalar borish imkoniyati yo'q edi. Ko'p zakazlarni atmen qildim, ololmadim. Chunki 1,5 oylik zakazimiz bor edi bizda. Bu video nima uchun bo'lyapti? Qiziqqanlar, mana shu kasbga, mana shu yetgan ishlab chiqarishga qiziqqanlar bemalol telefon qilaversin. Haftasida 2 ta bola, 2 ta 3 ta bola kelib o'rganib ketadi, shogird chiqaryapmiz. Xullas, nima desam, boshlasa bo'ladigan ish. Boshlasa. Kelajagi bor-da. Kelajagi bor. Yo'lga qo'yib olishga qancha pul ketadi deb qiziqqanlar uchun 15 million, 16 million spokойно boshlab olish ketadi. 15-16 pul ham bilan shuni boshlab oladi. Spokойно yo'lga qo'yib oladi. И o'zim ana shu tomonlar kak pulini zakasini shuni o'zim beraman, zakas bilan ham ta'minlab qo'yaman. Buni rangida chegara yo'q. Xohlagan pasonni qilib beraman. Xohlagan pasonni sexda bozor qilib beradi. O'zimiz seximiz bor, mana shu o'zimiz seximizning mahsuloti. Hozir ustalar oladi. Yana bitta obyektga boramiz, shuning uchun sexda video qilolmayman. O'zim nima desam, boshqa YouTube kanallariga ham qo'yib boraman videomni. O'zimning gruppalarim bor, o'zimning YouTube kanalim bor. Boshqa blogerlarga ham chiqargan bu YouTube kanalimda. O'sha videolarga ham men o'zim sexim, как положено, bir qator videosi qo'yilganda seximni. Keyin misol qiziqqan odam как положено deb o'rganib, yo'lga qo'yishiga misol yordam berib boraman. Deb o'rganib ketishi mumkin. Misol necha kunda o'rgansa, uyda misol mehmonim bo'ladi. O'zim qatar yotib turib, kelib cho'tga qilib o'rgatib qo'yamiz. Keyin nima bo'lyapti? Ana shu narsani qoliplarini ham men o'zim yasab beraman. Kelishamiz unisini. Bitta mo'qli zagruska, bitta suxoy zagruska qolipi bo'ladi. Ana shu qoliplarni ham yasab beraman. Ko'p joyda qolip muammo bo'ladi-da. Yasab beraman deydi, yasab bermay jo'nataveradi. Kak bo'ladi, qoliplarni ham yasab beraman. Menda kelgan odam misol qoliplari bilan birga chiqib ketadi. Ish boshlashga qiynalmaydi. Kanta beriladi. Klik qayerdan olinadi, lak qayerdan olinadi, hamma narsa kak bo'lib o'rgatiladi. Bizda unaqa narsa yo'q. Bir nimani olib, keyin u bola boya ishni boshlolmay, qiynalib yurmaydi. Nechta shogird chiqargan bo'lsa, mana videomda ham bor. O'sha bolalar ham ko'radi, hammasi ish boshlagan. Kerak bo'lsa meni ishimdan zo'r bo'lib ketgan shogirdlarim bor. Hozir endi aka yana bir obyektim bor, o'sha yerga boramiz. O'shandan hozir qisqagina bitta video qo'yamiz. O'shani joylaymiz. Mana aka ikkinchi obyektimiz bu. Buni ham bitganiga gidita bo'lgan bo'lsa 15 kun bo'ldi.
Buni ustalarimiz uyatdidagi chelakda bitta ishni qildi. Hozir boyagi oldin video qildik-ku. O'sha obyektni boshlagan. Bu laklangan varianti. Yuvib ham ko'rsatdik uni. Buni ham bemalol yuvib olaveradi. Bu laklangan varianti. Mana dahshat. Bu yerda ob'yomimiz 400 kvadrat. Uyda oldilari ham jo'lik bo'lgan. Hozir endi prosta uyda hech kim yo'q ekan. Oldidan syomka qo'yib yurmang. Orqalarni jo'lik qilamiz. Bunda uyda egasi xullas menga dedi, ne ishni dedi, ochiq oson bo'lsin dedi. Buni o'zim fantaziya qildim-da, o'zim yaratib berdim. Men shunday qilmoqchiman dedim, uyda egasi ma'qul keldi. Bo'ldi, bos dedi. Men shu posondan ishlab berganman o'zim. Bu hech qanaqa uyda egasi tavsiya qilmagan. Menga ochiqroq bo'lsin dedi. Uyda egalarining yoshi kattaroq, ikkalasi ham dominlar. Bu ham qo'shni mahallamiz, Manobod mahallasida. Bu yerda ob'yomimiz 400 dan oshiqroq. Oqol videoni. Zo'r ekan. Kvadrati hozirda boya aytib o'tdim, 60 ming bo'lyapti. Kilisi lakka ichida, adresimiz Samarqand viloyati, Jomboy tumani. Yana qaytarib aytaman, mana shu kasbga qiziqadiganlar, xullas nima ish qilsam bo'ladi deb o'ylab yurganlar bo'ladi-ku, bemalol gipki kamen ishlab chiqarsa bo'ladi. O'zim ham Rossiyada 7 yil yurganman. Ikkita ish ko'rganman, to'g'risi. Ikkita biznes ko'rganman, o'xshamagan. Xudoga tavakkal qilib mana shu ishni qilib ko'rdim, Xudoga shukr. Chotki hammasi. Mana shu nonni deyapman. Aloqalari. Mana shu yerlardan ham uzoqlardan ham bor, qanday ko'rinadi va Yoni ham bo'lganmi? ha, ayollar ham bo'lgan. Mana shu yerlardan olib. Prosta zo'rda. Keng bu yoqdan ham bor. Lekin narsani tushuntirib o'taydi. Aha. Gitkamni ishlab chiqarmoqchi bo'lganlar diqqatiga, boya ham aytib o'tdim, buni yo'lga qo'yish uchun 1,5 ming dollar, 1600 dollar yetadi. O'rganish pullari ham ichida hammasi. Nima desam, katta riskovat emas-da bu, to'g'risi. Yuragi jiz etgan odam shunday boshlasa, bo'lmasa normal bo'ladi. Hammasini chotki qilib o'rgatamiz. Nima desam, manzilda adashmangizlar. Qayerga, kimga borib o'rganyapsiz, adashmangizlar. Chunki men bazaga boraman, kim nechtasi yuribdi, normal qilib o'rgatmagan, короче, mana shu kasbni kli sostavni bazadagilardan so'raydi. Bazadagilar bilmaydi kli sostav. Ular faqat kli sotadi. Bazadagilar bilmaydi. Kli sostavni kimdan o'rgangan bo'lsa, o'sha aytish kerak. Buni hammasi o'zi aslida kli sostavda, buni klisi buni, nima desam, chidamliligi, necha yil chidab berishi mana shu klisida hamma gapi. Chunki rangi ham o'shandan laklanadi, boyagi rang beriladi o'sha klilardan. O'sha tayyorlanadi, o'zi pisandi tayyorlanadi. Uni hozir aytib bo'lmaydi, aytiladigan narsa emas videoda. Xullas, riskovat qilishga arzigulik hozirgi videomiz asosan zakaz uchun emas, mana shu kasbga qiziqadiganlar, o'rganmoqchi bo'lganlar uchun. Xudo xolasa keyingi yilga o'zi pashta sezonimiz ham tugab qoldi. Men o'zim katta kechikib boshlaganman, sezonni yarmi o'tkazib qo'yganman. Mana shu paytdan kim boshlasa, 100% sezonni boshidan ilashadi-da. Uni yo'lga qo'yishga birdan yo'lga qo'yib keta olmaydi, katta vaqt ketadi. O'shaning uchun bu sezonli narsa, sezonni boshidan ilashadi. Xudo xolasa har yil laklab tursa, ranglari o'chmaydi, o'zini holatini yo'qotmaydi. Biz aytgandek qilib. U laklangan holatda-ya, boyagi laklanmagan edi. Laklangan. Boyagi laklanmagan edi. Bu laklangan holat. Laklab turadigan bo'lsa, endi har yil laklamasa ham bo'ladi. Endi abadiy ko'p vaqt tursin, xizmat qilsin deydigan bo'lsa, laklab turish kerak-da har yil. O'shanda o'zini rangini, o'zini holatini yo'qotmaydi, bemalol yuvib olaveradi-da buni. Unaqa boshlashga katta pul ham kerak emas. 1600 dollar bilan 1,5 ming dollar bilan spokойно yo'lga qo'ysa bo'ladi. Kim o'rganmoqchi bo'lsa, hamma kontak beriladi, mokriy загрузка, сухой загрузка, naqshlar qanaqa beriladi, hammasini chotki qilib o'rgatamiz. Bu ham aytib o'tdim. Narxini kelishib olsak, ikkita qolipini ham tayyorlab beraman. Ozgina xizmatimizga materiallar pulini beradi, bo'ldi. Yasatganimga pulni beradigan bo'lsa, mokriy загрузка, сухой загрузка qoliplari bilan chiqib ketamiz. Ish xullas spokойно ish boshlanadi-da. Qolipni qanday yasayman, unaqa muammo bo'lmaydi.
hamma kontak beriladi. Stikla house, kli, tosh, nima kerak, hammasi polojni o'rgatiladi, aytiladi. Misol hech kunda o'rganadigan bo'lsa, kelib uyga mehmonim bo'ladi, kelib o'rganib ketadi. Hamma viloyatdan kelib o'rganib ketyapti. Hamma viloyat. O'zimiz Samarqanddan ham, misol tumanlardan ham haftada Xudoga shukr 2-3 ta bola kelib o'rganib ketadi. Men nimaga bu videoni chiqaryapman? Vaqtida sezon toza bir qizigan payti nechta zakazlar atmet qildingda. Nechtasini shogirdlarimga berdim. Shogirdlarim uzoqroq bo'lgan joylarda ro'jo atmet qildim. Shunday odamlar bo'ldi, yo'q o'zing qilib ber deydigan odamlar bo'ldi. Biz uzoqroqda o'zimiz ishimiz bu yerda ko'p. Ustong bilan keldi-da, majbur atmet qildim ularni. Chunki qilib bera olmaymiz, chunki zakazimiz 1,5 oylik, 2 oylik o'zi olingan. Uni kechiktirib bo'lmaydi ular zakazini, uni olib bo'lmaydi. Shuning uchun qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, kelib kak polojni o'rganib ketib yo'lga qo'ysa bo'ladi. Cho'tka qilib o'rgatib qo'yamiz. Keyin zakaz qilmoqchi bo'lganlar, zakaz ham qabul qilyapmiz. Endi ma'lum bir kunni aytamiz. Mana shu kungacha zakazimiz bo'ladigan bo'lsa, qilib ber ishing yoqdi deydigan bo'lsa, mana shuncha kundan keyin zakaz qilsangiz tayyorlab beramiz deymiz. Samarqand bo'ylab dastavkamiz bor. Boshqa viloyatlarga kelishamiz, o'rtada bo'ladi. Chiroyli qilib yetkazib beramiz. Hamma viloyat bilan ishlayapmiz. Bitta Samarqand emas, hamma viloyatga chiqaryapmiz. Faqat ustalarimiz u yoqqa borib yopishtirib berishga imkoniyatimiz yetmayapti hozir, chunki usta yetishmayapti-da bizga. Shuning uchun hamma viloyat bilan ishlayapmiz. Zakaz qilmoqchi bo'lganlar diqqatiga ham zakazlar qabul qilyapmiz. O'rganmoqchi bo'lganlar ham kelib bemalol o'rganishi mumkin. Videoni tagida telefon nomerlarimiz bo'ladi. Ikkita nomerim bor. Ikkita nomerimni ham aniq qilib qo'yaman. O'sha nomerimda 2638 da Telegramim bor, gruppam ham o'shanda, gruppalarim bor. YouTube kanalim bor o'zimni. Kompaniya Gipkamen deb yozsa, o'zimni YouTube kanalim bor. YouTube kanalimga ham qilgan ishlarimni hammasini joylab boraman. Obuna bo'lib qo'ysalaringiz, bemalol ko'rib borasizlar. O'zim Telegramim bor, o'sha nomerlarimga, telefon nomerlarimni ham yozib qo'yaman. Yana qaytarib o'taman, bizning adresimiz Samarqand viloyati Jonboy tumani, Juriyat mahallasi.